Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sodiq sekin boshini ko'tarib xotiniga qaradi. Bor, do'konga chiqib aroq olib kel. Bo'lmasa davleniyam ko'tarilib o'lib qolaman, dedi Sodiq va yana ko'zini yumib oldi. Aroqqa Xonzoda ham sheriklik qildi. Baravar ichib, baravar gapirishdi. Birovi dardini dasturxon qilayotganda, ikkinchisi ko'z yosh to'kib turdi. Sodiq ham ilk marotaba xotinining yonida yig'ladi. O'g'il qizini eslab yig'ladi. Hammasiga Shohruh aybdor. Unaqa ukam yo'q mening. Oyim tug'ruq xonadan adashtirib olib kelgan o'sha non ko'rni, deb qichqirdi. Keyin nima gunohi uchun Xudo uni shu ko'yga solganini bozlab-bozlab, ko'zidan yoshi selday oqib, mushtimini polga urib-urib aytdi. Uvullab yubordi. Unga Xonzoda ham qo'shildi. Er-xotin qo'sh ho'kiz birgalashib yig'lab Xudoga yalinissa, dardlari arib qushda yengil bo'lib qoladigandek edi nazarlarida. Nihoyat mast bo'lishdi. Birovi sharqqa, birovi g'arbga oyoq uzatgan er-xotin qurrak ota boshlashdi. 5 kun tugal ichishdi. Birining soqoli o'sdi, ikkinchisining sochi to'zg'idi. Ko'zlariga aroqdan bo'lak hech nima ko'rinmay qoldi. 6-chi kuni suddan odam keldi. Chaqiruv qog'ozi berib ketdi. Sodiq bormadi. Baring pora xursan dedi. Oradan 15 kun o'tdi. Yana uni chaqirishdi. Yana bormadi. Ammo 3-chi marta kelganlar avvalgilarday qog'oz tashlab ketishmadi. Bir yo'la Sodiqning o'zini mashinaga bosib olib ketishdi. Sodiqning do'q popsalari, yalanib yolvorishlari foyda bermadi. Keluvchilar shunchalik toshbag'ir ekanki, jinni qiyofasiga kirgan, sochlari to'zg'ib, ko'zlari qizargan, ko'ylagi yirtiq, bo'ynidagi kirlari ko'rinib qolgan Xonzodani dumalab yig'lashga ham qo'yishmadi. Bunday manzarani ko'rgandan ko'ra uni chopib tashlasin edi. Yo'q, bunaqada azob hiyla yengil bo'ladi. Terisini shilib, jarohatga tuz bossin, so'ng har bitta a'zosini kesib olishsin edi. Rozi edi u. Yuragining egasi, orzusidagi, nikohidagi qiz, yolg'onning bundan-da tuban maraz shakli bo'lmasa kerak. Yulduzning ko'ngli aynigandi. U Shohruhga bola tug'ib berish kerak edi. Vitya Timofeyevich butunlay boshqa narsadan umidvor edi. Shohruh qizni ko'rgan zahoti o'rnidan sapchib turadi. Qo'liga ilingan narsani oladi. Qizni o'ldirmoqqa chog'lanadi. Biroq o'ylagani bo'lmadi. To'g'ri, Shohruh o'rnidan turdi. Rumkani g'ijimlab, sindirib yubordi. Keyin Vitya Timofeyevichni hayrat ko'chasida qoldirib, o'zi joyiga o'tirdi. Sof o'zbek tilida "Hammangni qoningni ichaman" dedi. Bu bachchag'ar endi yotib qolguncha aroq ichadi deb o'ylagandi Vitya Timofeyevich. Ammo u adashdi. Shohruh bor yo'g'i bir qadahni ichganidan keyin ishtaha bilan ovqatlanishga tushib ketdi. Yulduz Vitya Timofeyevichning tizzasiga o'tirdi. Erkakning yuzini nozik qo'li bilan siladi. Erkalandi. Shirindan shirin gaplar aytdi. Hammasini Shohruh eshitib o'tirdi, ammo boshini ko'tarmadi. Ovqat yeyishni tezlatdi. Shurik, dedi Vitya Timofeyevich, atay uning e'tiborini jalb qilish uchun qizning ochiq belini silarkan. Shohruh yeyishdan to'xtadi. Yana nima demoqchi bu iflos, deya xayolidan o'tkazib, Vitya Timofeyevichning keyingi gapini kutdi va shundagina bildiki, o'tirganlarning hammasi jim. Birortasi ham g'ing degan tovush chiqarmaydi. Faqat Yulduz bilan Vitya Timofeyevich bir-birini erkalayapti. Shohruh esa ovqat yeyish bilan ovora. Aslida u og'ziga nima solayotganini ham sezmayotgandi. Qoni qaynagan, bir hamlada atrofdagilarni murdaga aylantirib tashlashni o'ylamoqda edi. Mening yoshgina do'stim, sening bir necha kundan beri och yurganingni bilmagan ekanman. Bilganimda allaqachon qorningni to'yg'azishlarini buyurgan bo'lardim. Yulia, yaxshimas. Shunday yigit tuz totmay yursa-yu, sen beparvo bo'lsang. Shohruh Vitya Timofeyevich o'ziga tikilib so'zlayotganini his etib o'tirar, sanchqi ushlagan qo'li titrardi. Men buning ochofatligidan bexabar ekanman. 5 daqiqa ichida qancha narsani yeb tashladi. Bunaqada hammamizni bankrot qiladi, dedi Yulduz kulga aralash. O'chir manjalaqi. Shohruhning so'zlari tishlari orasidan chiqdi. U o'rnidan turdi. Vitya Timofeyevich tomonga bir marta ham qarab qo'ymasdan eshik tarafga shitob bilan yurib ketdi. Tashqariga chiqib, muzdek havodan o'pkasini to'ldirib nafas oldi. Keyin eshikbon yigitlarning biridan sigareta so'radi. Chekishi o'sha, og'zini tutunga to'ldirib chiqaradi.
Qo'riqchi yigitlar uning chekishini ko'rib kulishdi. Shu bilan birga qurollarining dastasini mahkamroq ushlashdi. Chunki hozir Shohruxdan har baloni kutish mumkin edi. Shohruh 5-6 qadam so'lga yurar, so'ng yana orqasiga qaytar, og'zidan tinimsiz tutun purkardi. Uning xayolini egallab olgan xiyonat miyasini kemirmoqda edi. Borib kelish 20 daqiqadan ziyodga cho'zildi. Har daqiqada bittadan sigareta kulga aylandi. Shunda ham Shohruh to'xtay demasdi. Battar g'azab otiga qamchi bosar, biroq tulpori bir joyda depsinishdan nariga o'tmasdi. Uning qulog'iga qandaydir qarsak ovozi eshitildi. To'xtadi. Restoranga qarama-qarshi tomonga qaradi. Hech kimni ko'rmadi. "Ofarin", dedi boshqa tomonda turgan kishi. Shubhasiz, u Vitya Timofeyevich edi. Shohruh g'azab bilan ovoz kelgan tomonga o'girildi. Eshikning ikki yonida ikkita tansoqchi, o'rtada Vitya Timofeyevich va Yulduz. Yulduz uning qo'lini quchoqlab olgan. Hozir ayni payti. Tezroq harakat qilsa ulguradi. Bitta zo'r mush tushirish kerak. Shu bilan Vitya iflosning jag'i 4ga bo'linadi. Keyin Yulduzni majaqlaydi. Faqat buning uchun yashin tezligida harakat qilmog'i kerak. Vitya Timofeyevich nimadir dedi. Ammo hozir Shohruh eshitadigan ahvolda emasdi. Qadamidan o't chaqnab, raqiblari tomon yurib kela boshladi. Yo'q, ulgurmadi. Ikki qo'riqchi yigit ularning oldini to'sdi. Farqi yo'q. To'rtovini ham onasini uch qo'rg'ondan ko'rsatishga uning kuchi yetadi. Shohruh ularga yetishiga bor yo'g'i 3 qadamcha qolgan edi. Kutilmaganda Yulduzning sochi sariqqa aylandi. Kalta sariq soch. U birdan to'xtadi. Shunda Vitya Timofeyevichning qahqahasini eshitdi. "Hay-haylamasam, burdalab tashlaydigan shashting bor", dedi u kulgidan to'xtab, qaqqayib qolgan Shohruhdan ko'zini uzmay. "Qani edi hamma senga o'xshasa? Qani edi? Har qanday xavfdan tap tortmaydigan 10ta senga o'xshagan yigitni topolsam, ko'rganlaringning hammasi niqob edi." Vitya Timofeyevich yonida turgan qizning niqobini sidirdi va Yulduzning o'rnida butunlay boshqa suluv paydo bo'ldi. "Sinayotgandim", deya gapida davom etdi Vitya Timofeyevich. "Sening qalliging ikki dunyoda ham mening yonimga yaqinlashmasa kerak. Boshqa bunday qilmang. O'zingizga jabr bo'ladi." Shohruh ortiga burildi. Uning asabi rosa taranglashgan, birov bilan gaplashadigan ahvolda emasdi. Uni aldashdi, sinashdi, hammasini rasvo qilishdi. Axir u birinchi marotaba Yulduzga ishonmadi-ku. Bir necha soniyada uning taftini, mehrini unutdi. Paqqillatib ovqat tushirguncha yoniga borib, "Yaxshilab basharasiga qaramaysanmi? Ey befarosat kalta fahim." Uning yonginasida mashina kelib to'xtadi. Orqa eshik ochildi. Vitya Timofeyevich jo'natgan mashina. Yo biron joyga olib borib qo'yishadi, yoki o'ldirishga urinib ko'rishadi. Bunisi ehtimoldan yiroqroq. O'ldirmoqchi bo'lganda yetarlidan ortiq imkoniyat bor edi. Uni mehmonxonaga olib borishdi. Janna nomli xususiy mehmonxona. U 4-chi qavatning 15-chi xonasiga joylashdi. Shohruhning rejasi bo'yicha Moskvaga kelishi bilan qochishi va yigitlari bilan topishishi lozim edi. Qolgan ishlarni ular bilan birga rejalashtirib amalga oshirardi. Qochish muddati cho'zildi. Umuman, u qochmadi ham, bunga harakat ham qilgani yo'q. Shohruh bir muddat karavotda yotgancha shiftga tikilib xayol surdi va bildiki, uning ishlari hali juda ham xom. Professional odam samolyot Moskvaga qo'nguncha yumushini bitiradi. Eshik taqilladi. Shohruh uni qulflab qo'ymagandi. Shu bois yotgan joyida "Kiring", dedi. "Kechki ovqatingizni olib keldim", deya patnis ko'targan, boshdan oyoq oppoq kiyingan yigit kirdi. "Hozir restorandan keldim. Bo'ktirib o'ldirmoqchimisizlar?" dedi Shohruh norozi bo'lib. "Mineralkani tashlab qolganini olib ketaver." "Xo'p, bo'ladi", deya xizmatchi patnis ustidagi yopqichni oldi-da, to'pponchani Shohruhga uzatdi. Shohruh hayratlanib unga yaxshilab tikildi. Mehmonxonaning xizmatchisi Baxtiyor edi. "Qoyil", dedi miyig'ida kulib. "Ovozingni ham o'zgartirib yuboribsan-a?" "Aka, odamlar butunlay turk tarovatini o'zgartirganda bizning ovoz o'zgartirishimiz ish bo'ptimi? Bilarmiding? Tarbiyangiz yomon bo'lmagan. Surdikmi? Bir soatdan keyin Vitya Timofeyevich qarindoshlarini ko'rgani boradi. Har kuni bir vaqtda. Ular ham uxlamasdan kutib turishadi. Timofeyevich otasidan juda ham qo'rqadi.
nega uning yuragini shunchalik olib qo'yganini hech kim bilmaydi. Agar videoni bir ikkita sherigi bilan birga ko'rib qolsa, tamom deya bering. Shunga qaraganda otasi qandaydir sirni biladi. Bo'pti, deb Shohruh Baxtiyorni so'zlashdan to'xtatdi. Vaqt ketyapti. Qolganini yo'l-yo'lakay aytib berasan.